Lider tadbirkor yo'nalishi bo'yicha murojaatim yetib bordi, lekin uni ijrosi bo'lmagan. O'zimizda eksang bo'lmaydimi degan masalan vajni qo'ydi. Bersangiz, yer bersangiz ekaman. Mana shu qalamchangdan bizni hokimiyatga yashil makonga ber deb so'radi. Men 50 mingta qalamcha yashil makon uchun hokimiyatga berdim. Men tadbirkor bo'lib hokimiyatga 25 millionlik yordam qilyapman. 25 millik hokimiyat bizga yordam qilgani yo'q. Sizning o'z xodimlaringiz qo'lidan keladigan ishni gana va'da bersin. Bu qo'lidan keladigan ishni va'da bermas. Berilgan topshiriqni ijrosini, nazoratini kim qiladi? Hozirgi kunda biz nima qilaymiz? Biz tadbirkorlar chuqib kuyib qolaveramizmi? Erkak gapirish kerak, shuni ijrosini qilish kerak. Bizlar aybimiz sizlar va'dalaringizga ishonganimizmi? Bizlarning aybimiz nima? Shu yerda ishlaganimiz, shu yerda tadbirkor bo'lganimizmi? Qashqadaryo viloyati o'zim aholimda ishni qilaman degan joyimda shunday vajlar bilan meni ishimni to'xtatib tursa, men kimdan najot so'rayman? Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Esan. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidamiz. Tadbirkorda murojaati bilan kelganmiz. Yerni berib, yana tumanda tuman hokimini topshirig'iga asosan, iltimosiga asosan bizning tadbirkorimiz 25 millionlik qalamcha mahsulotini beryapti. Yashil makon dasturi uchun tadbirkorimiz o'z ixtiyori bilan aytishlaricha tumanda tuman hokimini topshirig'iga asosan o'z ixtiyori bilan 25 millionlik qalamcha ham beryapti. Viloyat hokimini topshirig'iga asosan olgan yerini nag'liy tartibda tortib qo'yilyapti. Mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan iltimos qilamizki, bu masalada oydinlik kiritishlarini hamda huquqiy baho berishlarini so'rab qolamiz. Muhtaram Prezident Shavkat Miromonovich, men Sharq hunarmandlari MCH rahbari Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani To'qvoy Mufiyda dastachilik yo'nalishi bo'yicha ishlab kelyapman. Oldinroq ijtimoiy tarmoqqa bu dastachilik yo'nalishini rivojlantirish maqsadida murojaat qilgandim. Shundan keyin 26-dekabrda respublikaga Qo'chqorovga viloyat hokimini lider tadbirkor yo'nalishi bo'yicha murojaatim yetib bordi, lekin uni ijrosi bo'lgan yo'q. Undan keyin yanvar oylari viloyat hokimimiz kooperatsiya bo'yicha aholini ish bilan ta'minlash bo'yicha kooperatsiya bo'yicha tashkillashtirdi. Uni ham respublikaga jo'natdi, unga ham ijobiy javob yo'q. 26-mart kuni viloyat hokimining sayyor qabulida viloyat hokimini o'zi shaxsan o'zi qabul qilib, sizni 2-3 marta ko'rishganimizga keyin shu yerdagi xodimlarga ishdagilarga 3 marta bu yigitga va'da berdim. Ishlaydigan yigit ekan-ku, nima uchun buni shuncha vaqtdan beri sarson qilasizlar? Aybi nima? Ishlaydigan bolaga berishimiz kerak-ku degan vajni keltirdi. Shunda viloyat prokurori turib, siz bu tolni qayerdan olib kelasiz degan savolni bildim. Men Samarqand, Sirdaryo viloyatlaridan kesib, aholiga olib kelib, aholiga tarqatib, aholi tayyor mahsulot qilgandan keyin yana Samarqand viloyat Sirdaryolarga tarqatishimda aytganimda o'zimizda eksang bo'lmaydimi degan masalan vajni qo'ydi. Bersangiz, yer bersangiz ekaman. Respublika savdo sanoat palatasi boshlig'i Davron Vahobov sizga 1-2-3 marta ariza bilan murojaat qilganmiz, lekin bizlar arizalarimizga tegishli qoniqarli javob olganimiz yo'q. Sizdan iltimos qilamizki, biz tadbirkorlarni o'zingiz ko'rib qabul qilib masalalarimizni yechib berishda bir amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Aziz Abdurahmonovga telefon qildida, sen mana bu Yakkabog'dan dastachilik yo'nalishi bo'yicha toliga yer ajrat, boradi, ikkisini boshlaydi deb topshiriq berdi. Keyin viloyat prokuroriga shaxsan o'zi viloyat prokurori Murodjon aka buni yeri hal bo'ldi, borib ikkisini boshlaydi deb topshiriq bergandan keyin biz shunga xursand bo'lib tuman prokuroriga uchrashdik. Tuman prokurori borib fermerdan zaxiraga yerni oldi. Yerni zaxiraga yer olgan joyimizda yashil makon boshlandi. Yashil makon boshlangan vaqtida bizning nimamiz yashil makonga Tursunxon Haydarov boshchiligiga Sharsabzga delegatsiya Sharsabzga bordi. Yashil makonga tuman hokimi kelib turib menga Elyor, shunaqa mana shu qalamchangdan bizni hokimiyatga yashil makonga ber deb so'radi. Men 50 mingta qalamcha yashil makon uchun hokimiyatga berdim.
hokimni o'zi kelib so'ragani uchun 50 mingta qalamchani har bittasi 500 so'mdan bo'lganda 25 million pul bo'lardi. Men tadbirkor bo'lib hokimiyatga 25 millionlik yordam qilyapman. 25 millik hokimiyat bizga yordam qilgani yo'q. Shundan men bir narsa iltimos qilmoqchi edim. Viloyat hokimidan, viloyat Murodjon aka, menga 3 marta, 4 marta va'da berdingiz. Mana 26-chi martdagi protokolingizda buni ijrosini ta'minlash bo'yicha topshiriq berdingiz. Lekin hozirgi kungacha men shu masala bo'yicha sarson bo'lib kelyapman. Meni aybim sizga ishonganimmi? Keyin respublika prokurori Rahmatilla Yo'ldoshev, sizdan bir narsani iltimos qilamanki, sizning o'z xodimlaringiz qo'lidan keladigan ishnigina va'da bersin. Bu qo'lidan keladigan ishni va'da bermasin, chunki tadbirkorlarni bunday sarson qilishiga biz tadbirkorlar qonun egalarini gapirganiga hurmat qilamiz, gapirsa ishonamiz. Bizlar aybimiz ishonganimiz bo'lib, hozir dalaga kamida bir 30-40 millionlik xarajat qilib o'tiramiz. 30-40 millionlik xarajatni kim bizlarga qoplab beradi? Kamida 20dan ortiq aholini ishli qilyapman. 20dan ko'p aholi ishli bo'lib turibdi. Yana undan 100ga yaqin aholini ishli qilishga qurbim yetadi. Yaqinda Tojikistonga chiqib keldim. Tojikistonga bordim, ko'rdim, o'rgandim, hamkorlarni gaplashdim. Aytayapti, 150 mingta taxlab berasanmi deyapti. 150 mingta taxlab beraman. 150 mingtasi 1.5 milliard pul bo'ladi. Shu narsani men O'zbekistonga o'zimda aholimda ishli qilish uchun harakat qilib yurgan vaqtimda bu hokimiyat bilan prokuraturani qilgan ishini qarang. Men tadbirkor bo'lib men nima qilishim kerak? Hozir aholim masalan o'sha kundan beri men qo'lim ishga borgan yo'q. Masalan Sirdaryo viloyati hokimi menga ish qilishim uchun qo'lidan nima yordam kelgan bo'lsa qilib berdi. Samarqand viloyati hokimligi nima yordam keladigan bo'lsa qilib berdi. Biz endi Qashqadaryo viloyati o'zim aholimni ishli qilaman degan joyimda shunday vajlar bilan meni ishimni to'xtatib tursa men kimdan najot so'rayman? Shunga muhtaram prezident shu masala bo'yicha siz ijobiy bir yechim ko'rib, meni holatimni o'rganing, boring, ko'ring. Haqiqatda men shu ishni qilayotgan bo'lsam, menga shu yordam qiling. Haqiqatdan shu ishni qilmayotgan bo'lsam, bu narsaga menga yordam bermasangiz ham men bunga sizga vaj keltira olmayman. Lekin haqiqatdan meni maqsadim o'zimni aholimni ishli qilish. Birovni Rossiyaga borib, boshqa joyga borib, bizning xalqimiz, o'zimizning oddiy xalqi birov musulmonni olishni xohlamaydi. Shuning uchun biz sizdan iltimos qilamizki, biz shu yo'nalish bo'yicha yordam berishingizni so'raymiz. Hurmatli Murodjon Azimov, sizdan shuni iltimos qilamizki, bizning 28 martdagi chiqqan protokolingizni ijrosini ta'minlashda kimdan nazorat qilib so'radingiz? 28 martdagi tuman prokurori Aziz Abdurahmonovga hamda Aziz Abdurahmonovga bergan topshirig'ingiz 300 million so'm pul kreditni yo unga yer berish bo'yicha topshiriqni ijrosini kimdan talab qildingiz? Hozirgi kunda bo'lgan berilgan topshiriqni ijrosini nazoratini kim qiladi? Hozirgi kunda biz nima qilaylik? Biz tadbirkorlar shuyib kuyib qolaveramizmi? Shunga shu munosabat bilan shunga bir ijobiy yechimini ko'rsatib berishingizni so'raymiz. Prokuror, hokim, qachongacha sizlarning orqalaringizdan, tadbirkorlar orqalaringizdan yurib, qiynalib, qachongacha bu bergan va'dalaringizni ustidan chiqa olmaysizlar? Biz tadbirkorlar qachongacha buni qiynalib orqalaringizda yuramiz? Bergan topshiriqlaringizni ijrosini bajarish kerak, erkak gapirish kerak, shuni ijrosini qilish kerak. Bizlar aybimiz sizlar va'dalaringizga ishonganimizmi? Shu ishonganimizmi va'dalaringizga? Qachongacha Qashqadaryoning prokuror, hokimlari tadbirkorlarni qiynaydi? Shunga masalan prokurorni o'zi bergan topshirig'ini o'zi vash qilsa, hokim bergan topshirig'ini o'zi qilmasa, aybimiz nima? Tadbirkor bo'lganimizmi? Qachongacha Qashqadaryoning viloyat hokimi, Qashqadaryoning viloyat prokurori qachongacha bergan va'dasini ustidan chiqa olmaydi? Qachongacha biz bergan topshirig'ini ijrosini ta'minlaydi? Bizlarning aybimiz nima? Shu yerda ishlaganimiz, shu yerda tadbirkor bo'lganimizmi? Shuni ijrosini ta'minlash bo'yicha biz nima qilaylik? Qo'lidan kelgan topshiriqni bergandan keyin ijrosini erkak bu labiz qildimi, shu labziga javob berish kerak edi.